Hazır yürekler, niyetler ezgün. Yüzingizge yaraşar, tabassum kulgun. Uyingizge bereket, bugün dasturxonlar. Xonadoningizda mehmon zavqli onlar. Assalomu alaykum, hurmatli kulgush navandalariga. Bu qo'shiqni yaxshi ko'radigan barcha aziz tele tomoshabinlarimizga hamda ustoz sizga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Omonmisiz? Ha, topdingiz. Bugun zavqli onlar ko'rsatuvini aziz mehmoni, siz sevgan, siz yaxshi bilgan ajoyib so'z ustasi, qiziqchi, san'atshunoslik fanlari nomzodi Ortiq aka Sultonov bizning mehmonimiz. Endi bandirsa qarsak qo'yasizlarmi? Shu hozir qo'shiq nima qilayotganingizga salomlash o'ziga xos original salomlashish bo'ldi-da bu. Rahmat. Men ham shu faqat ijod davomida mana shu ustozlar aytishganda shu boshlashga zo'r boshlash kerak. Oxirida zo'r tugallash kerak. O'rtasida nima bo'lsa bo'laveradi deganda. Shu uchun biz faqat yaxshi boshlayapmiz. Shunga xulosa o'ylaganmizda bir paytlari zafarlarni taxtiyu zamonamiz baxti. Toliklar tojiyu qilayotgan xayrli ishlaringizni rivojini bersin yaxshilar. Darvoqe, assalomu alaykum deb. Qo'shiqlar qilganmiz, assalomu alaykum deb turib. Qalaysiz, bormisiz deb nima qilib. Bittasini aytib berasizmi? Yo'q, endi hozir so'zlar nima qilib biz endi fonogrammada aytamizki qo'shiqlarni. Yoddash yo'q. Endi aytishimiz mumkin, mana hozir yangi qilganlardan aytishimiz mumkin. Hozir o'qib yurgan paytlaringizda, talabalik paytlarida yotoqxonaning yonida o'tirib ashlayotgan ekansizlar. Talabalik davrim meni davronlarni zo'risan. Tog'am bilan dadamni cho'ntagini tushurasan. Hali azizlar mana ko'ryapsizlar. Bekorga usta demaymiz. Mana shu bizlar boshlab bizlar davom ettirayotgan ijodlarni tamal toshini qo'ygan odamlar bilan mana suhbatlashib o'tiramiz. Endi buni ancha oldin boshlagan, lekin bizda ancha rivojlandi chunki biz har bir konsertimizda o'nlab qo'shiqlarga parodiya qilganmiz. Mana hozirgacha bu anana davom etyapti. Mana endi hozir olimjon sizlarga biroz qiyin bo'lib qoldi parodiya qilish. Bilasizmi nima uchun? Nima uchun? Parodiyaga arziydigan mashhur qo'shiqlar kamayib qoldi. Ha, parodiya qilishga hozir bitta qo'shiqni parodiya qilsangiz, odamlar uni qaysi qo'shiqligini bilish kerak-da. Yashang. Endi hozir o'shanaqangi parodiya bob qo'shiqlar juda kamayib qoldi. Men gapingizni bo'laman ustajon. Mana san'atkorlar, xonanda do'stlarimiz, mashhur yulduzlarimiz xafa bo'ladi. Olim aka eshitdik, kecha chiqqan bir ashulachini ashulasini buzibsiz. Bizlarni ham ashularni buzing. Ey, baraka topib qaysi ashulangni deyapti sizga nima beray? Bu ashulani buzish emas. Sozlar. Bu parodiya deng, taqlid, muqallid deng. Siz shunday bir ajoyib san'atda ijod qilyapsiz. Bu juda noyob san'at. Bu hammani qo'ldan kelmaydi. Mana shunda siz qo'shiqni buzish deydi. Ko'pchilik e'tibor bermay qo'shiqni buzaylik deydi. Qo'shiqni buzmaydi. Qo'shiq o'xshagan o'sha qo'shiqni ohangida yangi bir qo'shiq yaratish bu. Hozir mana Hosilaxonning qo'shig'ini ustida ishlayapmanda men. Yashang. Unday desam, u deysan, bunday desam, bu deysan, oxir bir kalta kiysam, meni tirilib jiydingku. Sizlar esimda yo'q. Kimligimni bilasan, nervimligimni bilasan, oxir ersiz qolasan, meni tirilib jiydingku. Yashang, opaning ustozim. Mana men sizni ijodingizga ko'p e'tibor beraman. Siz ko'proq haligi bizdan oldingi avlod qo'shiqlariga ham o'tdingiz. Nima uchun bu aytgan gapda oldinda buyoqqa yangi qo'shiq yo'li uchun orqaga ketyapsiz. Endi shu klassikaga qarab ketyapsiz. Klassika, xalq qo'shiqlari, laparlarni, termalarni parodiyalar qilyapsiz. Men aytganman, eshitganmisiz yo'qmi? Mustozodga o'xshatma haligi parodiya qilganmiz. Qanaqa edi? G'ozdek yurib oq tepadan o'tdi parivash baldoq yal yal ranadadadadandan ik sochi kuylagini kuyiga chirmash nimchasi baxmal ranadadadadam choyxonadan boqdi ovon qush ko'zi bejo og'zi ochilg'an hammani u ayladi ku turqun haykal Nima ustozot? Bunga Anvarjon Obidjon ustozimiz uchta
parodiya yozganlar. Anvar Abidjonni ko'pchilik aytadi-da, bolalar shoiri deydi-da. Anvar Abidjon haqiqatan bolalar adabiyotida juda katta salmoqli ijod qilgan inson. Lekin mana hajib olamiga qarang, hech kim Anvar Abidjonga katta hissa qo'shmagan. Said Ahmad, keyin Anvar Abidjon. Ustam, men sizni ko'rganimda men yuz-yuzga aytayapman. Mehr daryo bir, qalbi daryo. Surxondaryo, Qashqadaryolardan yaxshi chiqishadigan bir kamtarin insonni ko'raman. Ko'z tegmasin. Qani boshqa ustalarimiz ham qo'shni o'g'lingiz bir tartib qo'yib qo'ying debdi-da. Ha, tushdimi nimaga desa, o'xshab soat 2-3 lagacha ana tungi klublarda yurarmiş o'g'lingiz. Bari diskotekalarda yurarmiş o'g'lingiz. Yo'q, kimda eshitdingiz? Qizim aytdi, o'zi ko'rgan. O'g'il qizlarimiz haqida gapirdingiz. Bizda bir sahifamiz bor usta. Bolajon sahifasi bor. Bolalarni yaxshi ko'rasiz, bilaman. Mana shu ekranga qarasangiz, Bolajon sahifasiga navbat beramiz. Marhabat. Hali onasi bir oy komandirovkaga ketib, qaytib kelib turib, "Bolam, men siz qiynalmadilaringmi?" desa, "Yo, qiynalmadik, dada, meni baliq ovga bordi, ye, zo'r bo'pti, ha, kulni o'rtasiga borganda meni qopga solib tashlab, o'zi qaytib kelaveradi qayerda. Yo'q, qiynalmading bo'lsa, yo, qopdan chiqishga qiynalaman, kim buyoqqa suzib chiqib olsam deydi. Hali haligi bolani cho'miltirib, hamma kunisi, o'g'limiz cho'miltirib uxlating debdi, bola chaqaloqsan. Deydi, hammomda duvoy bo'layotganim ishda. Nima deyapti, dedi, xotin qo'l xamir bilan kelib qarasa, vannaga suvni to'ldirib olib, yer chiqqanda bolani ikkita quloqdan so'kib tizib chiqarayotgan ekan. "Voy, nima qilyapsiz? Issiq qo'l kuyadi" deyganim bilan. Bova debdi, chol bilan navar ovqatlanib turgan payti. Bova bir narsa aytmoqchi edi. Ovqatlanayotgan payt bo'tam gapirmaydi. Deb yana ovqatlanib tursa, "Bova, ovqatlanayotgan payt gapirilmaydi. Nima gaping bo'lsa, ovqatlanib bo'lgandan keyin, deb ovqatlanib bo'lib, gapir endi. Qoshig'ingizga pashsha qo'nib turadi." Kesimga chiqdi. Hali militsioner dodi bor, militsioner amaka debdi. "Shapingiz mana yerda ip bor edi. Nima uchun, nima kerak shu?" desa, "Bolajon, biz mana haligilarni, jinoyatchilarni quvgan paytimizda shapka boshimizdan tushib ketmasligi uchun bunday tushirib olib, iyakdaga qo'yib olib, quvamiz" desa, "Dadam aldagan ekan" deb. "Nima desa, dadam kuchda chirganda basharasi yorilib ketmasligi uchun" deb. Manda bittasi kelib qoldi. "Uzoqdan bir pari kelar, bu kim ekan? Hamma uyiga berkinar, bu kim ekan? Gap otay deb chiqqan edim men izidan. Chiqmasam ham bo'lar ekan, mipdan ekan, mip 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 ekan, moshinasi jip ekan" degan bir qo'shiq berdi. Esga tushib ketdi. Ha, endi mana shu parodiya janri taqlid va muqallid deydi-da, olim aka, ko'pchilik keyingi paytlarda shu sohaga ham qo'l uryapti. Biz endi mana shu fursatdan foydalanib ozgina shuni tushuntirib berib ketishimiz kerak-da. Ana taqlid va muqallidni farqi shundaki, taqlidda yo ovoz, yo bashara, yo yurishi, yo turishi, demak qaysidir bir jihatiga taqlid qilinadi. Muqallidda u kiyib o'sha obraz bo'lib, butun obraz bo'lishi, hamma narsasi bo'lishi kerak va hamma narsaga qo'shimcha o'sha ijodkorni uni hamma narsasiga nisbatan munosabati bor. Shuning uchun taqlid nima muqallid asar hisoblanadi. Taqlid hazil, muqallid hajib hisoblanadi. Hazil bilan hazilni farqi, hazil masalan majozga o'xshatib qilganda, hazil yiqilgan odamni ustidan kulsangiz, hajib uni yiqilishiga sababchi bo'lgan odam ustidan kulish. Hazil insonni organizmini sog'lomlashtirsa, hajib jamiyatni organizmini sog'lomlashtiradi deganda, demak hajibni nimasi katta. Hazil endi bu yengilroq narsalar, hajib desangiz demak kattaroq narsa tushuniladi. Qo'shnimiz xotinni bolta bilan urib shu yarador qilibdi desa, "Padariga la'nat, unaqa qo'shnini
Ne demek bunun için odaşımı da yapsın? Üç metre balta sorup çıktım, baltamız yoktu ve dedim niye bildi? Ustacan, bizde eğer kursatularımızı yetibar vergen bulsayız, kursatuda en kızık cahide, kızık harli lavhalar degen bir sahifemiz var. Bizim maşı Dilfuza Han, Muhayyo Han kızlarımız lavhalar tayarlıydı. Böyle tüm yedi bula. Şimdi Dilfuza Han, bunu Muhayyo Han'la belli etkimizde sohbet üçünü tuhtatıp tam uşa kılışımız gerek. Ha. Merhamet, kızık harli lavhalar. Tomoshabin uchun, muxlis uchun eng qizig'i sahnada emas, sahna ortidagi voqealar har doim qiziq bo'lgan, o'zingiz yaxshi bilasiz. Xandalak bilan yoki boshqa shogirdlar bilan. Biz endi o'sha 92-yili san'at institutini bitirib, Samarqand teatriga bordik. O'sha 2000-yilgacha Samarqandda, undan keyin Toshkentga uzatib ko'chirganmiz. Demak, 8 yil Samarqandda bo'ldik, 8 yil ichida Hamid Olimjon teatrida. Hamid Olimjon nomidagi musiqa teatrida ishladik, ozgina keyin viloyat televideniyasida ishladik, shahar televideniyasida ishladik. Mana bu Handalak ko'rsatuvini ilk sonlari viloyatda dunyoga kelgan. Shu teatrda ishlab yurgan paytimizda sahnalarga qiziq kulgili voqealar ko'p bo'ladi-da, hani Bunyod, Parizod va Sherzod degan bir spektakl bor. Semur, Parizod va Sherzod. Bunyod. Semur, Parizod va Bunyod. Bunyod, Sherzod, Bunyod. Shu o'g'il bolalarning ismini eslab qola olmaysizda. Kinosida ham ko'rgansiz, Bunyod o'sha dev bilan kurashadi, jang qiladi-da. Keyin diva deb chiqadi endi bir hali aktyorimiz devni o'ynaydi. Keyin bir adashmasam Temur Pardayev degan aktyorimiz Bunyodni o'ynaydi. Jar jang qilamiz deydi-da. Keyin jang qilgan paytda qilichini a deb chiqsa, qo'ltig'ma qiladi-ku, a deydi, qilich tortganiga a deb o'lish kerak ekanda. Halbuki hayajon bilan qorniga uribdi-da, deydi, qorniga ursa, deydi, a deb o'lish kerak-ku, deb to'xtadi. Nima endi bu deydi. A deydi. Syomka jarayonlarida qiziqgan ikkalamiz o'sha Samarqand viloyat teatr televideniyasi nima olib ijodiy guruhdan syomkaga chiqamiz. Handalakni ilk sonlarini qaysi biridir. Voqea shundayki, Zokir daraxtdan sakrash kerak-da. Zokir o'zi ham bir joylarda bir gapni aytib berdi. Endi bir tomondan eshitgansa, ikkinchi tomondan ham eshitdinglar. Keyin aslida qanaqa bo'lgan? Voqea aslida qanaqa bo'lgan keyin vaqt shanba kuni bo'layapti voqea. Siz daraxtdan sakraganda oyog'i qayrilib ketdi Zokirda. Keyin uygacha yetib keldik, qo'shni turamiz. Men 4-chi podyezdda, u 1-chi podyezdda. Uyga chiqdi, qo'l telefonlari yo'q, uy telefonlari bor. Uy telefondan telefon qilib, oyog'im og'riyapti degandi. Uyda shu og'rib qoldirgan qanaqa bir qo'l bor dedim. Baralginmi, kim biladi, men ham aniq bilmayman. Keyin endi qaraki shu payt kallaga kelmagan skori chaqirsak bo'ladi-ku tez yordam. Shu kallaga kelmaganda kutib turib, do'stim qiynalyapti, keyin shunga men bir yordam qilay deb
Halbuki numara darını ağır kalıcı darını alıp zakkır işanışı için yani ki paktanı halbuki spiritke batır alıp bildik bir şifakarda kır vardı büyük. Zakkırın diye yaptık. Şaşırdım. Korkacağım sen hayatın geçtiğinde. Kim yok desem koymaydı korkacağım. Ben annem de yapsan sen dedim. Öyle ballarına uzun kalmasın. Uzun korkulamadım. Yat, yatladım da. Oradan kayıt orkigen basa kurup. Gitti. Kiyer, gitti artık çöğeş kaldı. Ben de ağır kaldığımı desem, ağırlıklı koganı yok deydi. Lekin sen urgan ukaldı çöğe şimdi ağırdı ki deydi. Onu aldı da bu ağır kışlasa bu mek aldı deydi de. Bir dakika. Elimeler bugün vakiyeler. Ben bu vakiyeler koyunları gibi. Ben yaş görüm, ayeti bir işte işte. Xorazmga ijodiy safarga borishimiz kerak. 10 yil oldin ushbetlarda samolyotlar 3-4 ta halokatlarga uchrab, hamma samolyotlardan ozgina qo'rqib qolib, shunaqangi bir paytlar. Keyin endi men samolyotda boraylik desam, sherik aytadi, yo'q, endi mashinada boraylik deydi. Aytdim, u Alisher Fayzi qo'shig'i esingdami? Toshkentdan Xorazmgacha 1100 km. Maşinada oturadigan joylar paçak bo'lib ketadi. Desam, yaxshida paçak bo'lib ketsa, osmonda mayda-mayda bo'lib ketgan deb. Oxirgi paytlar ko'p san'atkorlarimiz bor, yashirin kameralarga tushib qolyapti. Sizda ham mana shunaqa holatlar bo'ldimi, yo'q? Endi yashirin kameralarga endi biz hamisha kameralarni e'tiborida yuramiz. Radarlarda. Ya, masalan, tadbirlarga boramiz, to'y hashamlarga boramiz, hamma joyda bizdan so'rashmaydi, olishadi. Anaki ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qolamiz o'shalarni ba'zi bir tasvirlarini. Eh, mana shunaqa tushib qopman degan paytlaringiz ham bo'lganmi? Ha, endi o'shanaqa holatlar ham bo'ladi, chunki ana bu tarafta turib gapirayotgan paytingizda bu tarafdan olsa hamisha chiroyli chiqmaydi-da. Siz qaysi tarafdan chiroylisiz? Men endi o'zim ham haligacha aniq bilmayman, chunki qaysi tarafdan olsa pul chiqaveraman. Demoqchimanki, shunaqangi nimalar bo'lgan, lekin haligi uyaladigan, haligi bir noqulayliklar tug'diradigan, xudoga shukur, unaqangi kameralarga tushmaganmiz, sababi unaqa ishlar bilan shug'ullanmaymiz, shuning uchun kameralarga tushganimiz yo'q. Undan keyin ham tushmaylik. Lekin bayağı nakangi nimalar juda ko'p ishlataman. Ijtimoiy tarmoqlarga kiramiz, endi chiqaveramiz-da. Biroq pastdan turib olgan, biroq yuqoridan turib olgan, o'sha so'ramayotgan. Ular nazarida kim biladi endi bizni chiroyli xunuk chiqqanligimiz birinchi darajali masala emas, chunki endi o'zi bor. Bizlar bor yo'q. Bizlar prostaligi uni unga xizmat qilayotgan bo'lamiz yerda-da. Shu qo'yib yuboradi. Shunaqalarda ko'p chiqamiz. Lekin biz xafa bo'lmaymiz, chunki qozonda bor, cho'michga chiqadi endi. Yashaydi. Bor edi. Bizda yashirin kamera sahifasi. Otib aka. Qashiq ekranga. Yana muhayyo bilan. Bilibsiz. Mana shunday yuqori nuqtadan sizlar zavqli onlar ko'rsatuvini bugungi sonni yakunlaymiz. Bugungi mehmonimiz so'z ustasi, qiziqchi, ustoz san'atkor, san'atshunoslik fanlari nomzodi Ortiq aka Sultonov, yana bir bor rahmat deymiz. Muxlislar nomidan zavqli onlar ko'rsatuvga yana mehmon bo'lasiz degan niyat bilan xayrlashamiz. Ana biz o'ylaymizki, bugungi suhbatimiz kelgusida bo'ladigan olimtoyda katta-katta dasturlari, shoularini debochasi bo'ladi. Hali televideniyaga ancha moslashib oldingiz. Avval sahnaviy ko'rinish deydi, u boshqa mavzuda o'tirib ko'rsatib olish boshqa narsada. Ha, bunga yana o'sha Dilfuzaxon, Muhayyoxonlar sababchi. Va bu o'rganib olsangiz, demak, yaqin kelajakda ana o'sha bir kattaroq shoular tashkil qilib, mana nima qilib qilsangiz, birgalashib yana kelib shu kunlarda ham yonma-yon turish nasib qilsin. Yozyapmiz, ha? O'zingizga qo'yib beraman, kelmasangiz. Yani bu iş artık kursatı kısayız bu. Yurtumuz tınç, halkımız karavan olsun. 2021 yıl haberlerin var İrfeyle'yle. Bu güzeli de. Çünkü yıl berekeli kesin, hayırlı kesin. Bu yaş günler başlayıp kesin halkımız. Sağ olun. Hayır, salamlar.